Assalomu alaykum hurmatli YouTube kanalimiz obunachilari va bizni kuzatib borayotgan bo'lsa, sizlar bilan Ustoybek. Ustoxonamizdagi remontlar, obzorlar, svarkabradlar obzor davom etadi. Bugungi obzorimiz bizga remontga kelgan, shuni obzorini qilib berishga harakat qilaman. Videoda boshlashdan oldin bizni YouTube kanalimizga albatta obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Pastda qizil tugmacha bor. Shu qizil tugmachani bosinglar, laykni bosinglar, kommentariyaga chiroyli fikr yozishni unutmanglar. Hozir bizga mana apparat kelgan, remontini boshlayapmiz. Biz mana Resanta Sai 280. Resanta Sai 280. Xo'p, maslahatlar berib ketaman. Mana bu platasi. Ko'pincha apparatni, endi bular svarshni invertorlar. Svarshni invertorlar. Aksleniya bo'ladi, chang bo'ladi. 2 oydan 3 oydan bir apparatni ochib, polni achistka qilish kerak. Keyin gayka bo'tlari bo'ladi, qatrlaydan joylaydi. Shtekerdan chiqib, qatrlaydan joylab shularni tavsiya qilarim 2 oy 3 oyda ochib turib, gayka bo'tlarni qatirish kerak, chunki mana bunday platoga qatirilgan joylar endi vibratsiyada boshqada bo'sh edi, nima bo'ladi? Shuning uchun svarshik do'stlarimizga maslahat beryapman, chunki svarshik do'stlarimizga mana gayka bo'tlarni vaqt soatida o'sha 2 oy 3 oyda ochib qatirib turadigan bo'lsa, mana bunday tarzda erib ketmaydi. Keyin o'z boshimchalik bilan bir xilgi do'stlarimiz o'zlar ulab olishadi, bir narsa shaybalab qo'yib. Do'stlar, bu yerda platalik, bu yerdan datchikdan miyaga signallar qabul qiladi, shuning uchun o'zlaringcha bir narsalar qo'yib ulamanglar. Buni o'zini spetsialni ustasi ko'rib payka qilib yoki chiroyli qilib qalay qo'yib turib, keyin vastanovit qilish kerak. Chunki bu yerda shum tizimlari bor, tokovi datchiklari bor. Shunga e'tibor berish kerak. Bu akamiz ham bizga kelgan apparat ham shu noto'g'ri payka qilib, noto'g'ri qalay qilib katta shaybalarni qo'ygan. Tranzistorlar kuyishi sabab bo'ladi, chunki bu yerda noto'g'ri datchik ketadigan bo'lsa, bitta svarga qilganingizda katta tokni ochaveradi va tranzistorlar kuyib ketishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun asosiy bu nima deydi, nozik joyi, nozik joyini albatta ehtiyotkorlik bilan payka qilish kerak. Bo'lmasa tranzistorlar kuyishi sabab bo'ladi. Bunga o'sha hozir bular tranzistorlar kuygan. Apparatni qisqacha obzor qiladigan bo'lsam, bu Resanta Sai 280 kitoyski versiyalar. Qaranglar, bittadan tranzistor qo'yilgan, 50 amper, 60 amperlik, shunda chiqishda 4 dona diodlar, 40 amperlikdan bitta impulsni transformatorimiz va blok bitini kichkina mikroskemali kontrol bo'ladi, 3 ta siloviy kota kondensatorimiz, relay upravlensi, miyaqki zapus bo'lishi uchun xullas apparat bo'lim meni uyshalvadiga aytadigan svarishni inovator. Buni hozir chiroyli tarzda remontini qilamiz. Videoda so'nggacha ko'rsalaring, qancha to'k berishlarini sizlarga batafsil ma'lumot berishga harakat qilaman. Keyin Telegram kanalimga o'tib obuna bo'linglar, chunki har birta qilingan svarka apparati obzorini Telegram kanalimga joylayman, chunki u yerda o'sha olmoqchi bo'lgan apparatingizni nomini yozadigan bo'lsangiz, o'sha yerda obzori chiqadi. Ichi qanaqa, muxlofkami, ustunlar tufta ishlangan, bilib olasiz. Oladigan apparatingiz. Demak, videoni boshladik do'stlar. Do'stlar, demak, Resanta apparatimiz tayyor bo'ldi. Resanta Sai 280, lekin nalatkasi bor. Hozir mana o'zi 380 bo'lsa, hozir tabloda 560 ko'rsatyapti. Baland tok berib yuborishi mumkin. Hozir buni nalatkasini qilamiz. Chiqish napirjeniyalari. Tak, bor. 50 volt chiqaryapti pastayanka. Keyin yana bir narsa aytaman, svarshni invertorlar hammasi do'stlar pastayanka tok chiqaradi, ya'ni pastayanka o'zgarmas kuchlanish chiqarib beradi. 50 volt, 60, 80 har xil chiqaradi. Hozir buni laboratoriyaga to'kishirib, nalatkasini qilib qo'yamiz. Resanta Sai 280 da. Hozir toklarni ko'ramiz. Maksimum ochiq. Maksimum ochilganda mana 100 amper. Yaxshi, chunki 60 amperlikdan ikkita tranzistor turibdi. 100 amper normal. Bu yaxshi degani. Bunisini hozir to'g'rilab qo'yamiz harakat qilib. Do'stlar, apparatimizni realni tekshiramiz. Mana Ustoybek tashlarda xizmat qiladi. Tashlarda. Endi apparat tekshiramiz. Farg'ona shahar Toshloq tumanida, ko'pchilik so'rayotgandi. Apparatni yoqamiz. Hozir bir tomosha qilib turib, mana qanday olib chiqqan tekshiring lozim. Bu vaqt Thank you.
Hayat böyle ne geldi? Tep brüzgün ağaçta top veriyor. Bu dünyanın buraya bu aparatı kullanız mayda çoğu deşile geçirse işletse bulur çünkü bitiren transistör naka 3 elektrodla aitmedi 2 elektrod ki öyle ait olur. Kızışı bu. Ama kızıyor. Şu ne halette? Çırıl.